Selam. Bu Uz Avtomotor mu? Kallamı bu baton mu? Uz Avtomotor namımız. Uzur. Hatoga yol koyulmaz. Biz ham şu bir minmoqchi edik. Maşina olmoqchi edik. Qalam haq olgandik, azmaz yiqqanimiz bor edi. Nima kasbkor o'zi? Kasbkor şu shoirlik. Tirikchilik naybi yo'q. Sher yozmaydi, dardi yo'q. Aka, bizga farqi yo'q. Hozir bizda aksiya, Lacetti bor, Nexia. To'rtta balon qo'yamiz, qoraytirib beramiz. To'lov qiling yutasiz, yarim yilcha kutasiz. Magnitofon qo'ymaymiz, defektga garantiya bermaymiz. Peshonadan ko'rasiz, attak ko'nikib ketasiz. Sovg'asi bor, ko'targich va yana o't o'chirgich. Narx qanaqa? Manaqa. Namuncha bu bunaqa. Endi bizda shunaqa. Xolasangiz Spark bor. Sovg'asiga kitob bor. Ruchka ham qo'shib beramiz. Ana, Sparkni ko'ring, qarang, sifatni ko'ring. Mana narxi mashinada. Hali yana oshadi. Voy. Bo'lmasa ona, Martis. Shoirligingiz hurmatli. Emptir bitir disk bonus qilib beramiz. Muncha xamir turishday, basharangiz burishdi. Kallani chapga buring. Ana, Damasni ko'ring. Yevro sifat Damas bor. Sovg'asiga xo'roz bor. O'zingizga va o'g'lingizga. Narx yoqadi ko'nglingizga. Namuncha qimmat narxingiz. Qanaqa odamsiz? Balki Cobalt ma'quldir. Inomarka pohodu. Jilovlangan, nahadu. Yevropeyski zakaz bu. Mana shu siz bob tog'i. 1 kilo olma, sovg'a. Cho'ntakka juda qulay. Ikkita Sparkni puli. O'zi Matizga pul yo'q. Nima deyapti bu? Ja iz mardam ekansiz. Mashina mas ekansiz. Unda almido, xayr. Yoqimli piyoda sayr. Ho, ana u mashinangiz nima? Ho, ana u yoqdami? Qora bilan oqdami? Captiva. Yoqdimi? Yoqdi. Vashiy zo'r ekan. Ah, shoir ekan, g'or ekan. Nar yoqdagi traker. Captivani biraki. Trablazer, Orlando. Shoirlarga armon bu. Tepadagi taxoy. O, ana u qora turgan. Malibu 2 turbo. 400 million turadi bu. Bular sizga bo'lmaydi. Ja, balandlik. Endi buni kattalar minadi. Hali siz ham minasiz. Yana xudo biladi. A nomart. Bu pulga Mers beradi. Samolyot ham beradi. Katta xolang uchadi. Ey, olmasang katta ko'chayi. Ey, olmayman o'shani. Ey, insopinga o'shayi. Berapsan o'chat elga. Arzon yarim puliga. Bizga ham ber 4-5ta. Xalqqa ham sal qayishda. Loqqa-loqqa yutmasdan. Brat, so'kmasdan. Ey, shoirga bonus qilib beringlar. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Malibuga qo'shimcha. Palmal sizga bonusga. Palmalim bor. Kerak emas. Xalq senlarga ermak emas. Tupuning chiqsin, bexosiyat. Bari, bemaza, bekofiya. To'rt tomoning qibla bor. Jiguli olaman zato. Omon bo'l, avtomotor.